Boylar va boy emaslar psixologiyasini farqlari. Pul bizga osonlik bilan kelish kerak. Pulni ishlab topish qiyin, hayot qiyin. Men boylik va muvaffaqiyat uchun arziydigan shaxsman. Men boylik yoki muvaffaqiyatga arziydigan shaxsman deb hisoblamayman o'zimni. Dunyoda pul juda ham ko'p. Shunchaki o'zimiznikini yig'ib olish kerak xolos. Yo'q, pul hozir umuman qiyin topish, shuning uchun bizga endi kim qancha pul bersa, shunga ishlab yuraveramiz. Meni muvaffaqiyatimni hech narsa to'xtata olmaydi. Endi sharoitga qaraymiz-da, soliqlarni to'lash kerak. Biz soliqlarni ko'p to'laymiz. Ba'zi bir boylar soliqlarni ko'p to'lamagan uchun hamma yukni bizni kambag'allarning bo'yniga qo'yishadi. Men kelajagimni rejalashtirib, uni boshqarishim kerak va mana shuni orqasidan ketishni xohlayman. Jamiyat, hukumat meni orqaga tortib boryapti. Men juda ham charchayapman, nima qilishni bilmayman. Agar ba'zi bir joylarda to'g'ri emas fikrlar bo'lib qolgan bo'lsa, uning uchun uzr so'raymiz. Sizlar bilan Xirolxo'ja Rahmatxo'jayev bo'ldi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.